Do'stlar, hammaga salom. Yana biz sizlar bilan zamonaviy san'at leksiyalarimizni davom ettiramiz va bugun sizlar bilan biz umuman 20-asrning eng mashhur rassomi, zamonaviy san'atning yoki bo'lmasa umuman insoniyat tarixidagi san'atni, madaniyatdagi eng buyuk, eng mashhur rassomlardan biri, ya'niki umuman 20-asrning eng mashhur rassomida birinchi o'rinni olgan buyuk va mashhur Pablo Picasso hayoti haqida gaplashamiz va bu darsda nega aynan Pablo Picasso 20-asrning yuzi, ya'ni 20-asr san'atini, 20-asr muhim odamlaridan biri, ya'niki modernizm asoschilaridan biri hisoblanadi. Ya'niki Pablo Picassoning ishlari haqida, Pablo Picassoning hayoti va uni dunyoqarashi, uni bir ishlaridagi konsepsiyasi haqida gaplashamiz. Pablo Picasso deganda ko'pchilikni xayolida o'sha kubistik formalarda ishlangan, geometrik formalarda ishlangan, ya'niki bir-biriga o'xshamas formalar, insoniyat o'zi ko'zi bilan ko'rgan narsalarni, manzarani, portretni, odamlarning yuzini ham kubistik formalar, ya'ni o'sha geometrik formalarga bo'lib chizgan rassom yoki bo'lmasa bir xilgilarni nazarida Pablo Picasso o'zini ko'k periodi yoki bo'lmasa o'sha Afrika periodi bilan uni xayolida qolgan rassom sifatida ko'rish mumkin. Ya'niki Pablo Picasso hayoti davomida bitta stilni ushlab olmagan va bitta stil rassomi emas. Impressionistlarda, post-impressionist rassomlarning ko'pida ularni bitta o'sha yo'nalishda, bitta janrda ishlashgan. Ammo Pablo Picasso bundan mustasno. U har doim aytardiki, bitta janrda ishlash, ya'ni o'sha bitta stilda ishlash ijodkorni to'xtatib qo'yadi va uni bir holatga solib qo'yadi. Ya'niki Pablo Picasso o'zini ijodini, o'zini bir san'at yo'nalishini har xil janrda, har xil stilda sinab ko'rgan. Hayotining boshida o'sha realistik yo'nalishdan boshlab, keyinchalik o'qishdan ketib, o'zi o'qigan joydan ketib, o'zini bir o'sha davrda eng mashhur bo'lib kelgan impressionizm yo'nalishida boshlaydi. Post impressionizm yo'nalishida boshlaydi va ulardan keyin o'sha o'zini ko'k periodi, pushti periodi va keyinchalik Afrika madaniyati bilan, Afrika haykallari bilan tanishgach, o'zini Afrika periodi va undan keyin o'sha kubizm va hokazo yo'nalishlarda ishlaydi. U har bitta yangi stilga qiziqardi. U har bitta yangi stil uni o'ziga tortardi. O'sha payt eng mashhur stillari qayerda o'sha mashhurlik bo'lsa, o'sha stilda o'zini bir ishlab ko'rishni, o'sha stilda bir ijod qilishni istardi. Pablo Picasso 20-asrdan tashqari uni hayotini gapirib beradigan bo'lsak, o'sha Pablo Picasso Ispaniyada tug'ilgan, ya'ni 1800-yillarning oxiri va 1900-yillar boshiga o'rtasida va oddiy oilada tug'ilib o'sgan va Pablo Picassoni tug'ilishi ham bir ajoyib bir hodisa bilan ro'y bergan. Ya'niki Picasso tug'ilganida u uydagilar o'ylashadiki, tug'ruqdan keyin undan ovoz chiqmaydi chaqaloq tug'ilganda va uni ota-onasi o'ylashadiki, Pablo o'lik tug'ildi va uni o'sha bir joyga qo'yib qo'yishadi, o'lik tug'ildi deb. Va shu xonada bo'lgan Picassoning amakisi yosh go'dakni yoniga kelib, o'sha o'zi chekib turgan sigarani tutunini Picassoga qaratib yuboradi. Va o'sha tutunni hidlagan Picasso chaqaloq yig'lab yuboradi va Picassoga yangi hayot kirdida o'shadan boshlanadi. Ya'niki o'zi o'lik tug'ildi deb o'ylangan go'dak amakisini o'sha sigara tutunidan hidlab hayotga keladi. Yangi tug'ilish desa ham bo'ladi buni. Ko'pchilik aytadi, Picassoni o'sha birinchi aytgan gapi ham qalam bo'lgan, u yoshligidan o'sha qo'lidan qalamni tushirmagan va fikri va o'y xayoli rasm chizish bo'lgan. Bu hammasi to'g'ri, lekin Pablo Picassoni o'zini hayotini o'rganadigan bo'lsa, ko'p gaplar oldi qochdi va o'zini Pablo Picassoni so'zlaridan kelib chiqqan bo'ladi. Va holanki Pablo Picasso o'zini maqtashni, o'zini bir qandaydir hayotida davomida bo'lgan narsalarni o'zini foydasiga ko'zlab aytib berishni xush ko'rgan va
jumladan ko'p narsa bizgacha yetib kelgan ma'lumotlar Pablo Pikassoni o'z og'zidan eshitilgan gaplar va bularni ko'pini fakt deb qabul qilish ham noto'g'ri bo'ladi. Pablo Pikassoni otasi o'sha paytni bir salonniy rassomi bo'ladi, ya'niki juda mashhur bo'lmagan oddiy havaskor rassomlardan biri. U o'zini o'g'liga rasm chizish san'atini o'rgatadi, ya'niki yosh Pikassoga otasi rasm chizishni o'rgatadi va Pikasso shu darajada rasm chizishni yaxshi ko'rib qoladiki, u o'sha yoshligidan 8 yoshidayoq o'zini birinchi Maslini kartinasini yaratadi. Ya'ni o'sha Pikador kartinasi Ispaniyani o'sha buqalar jangidagi Pikadorini aks ettirilgan kartina. Keyinchalik u shu darajada tez rasm chizishni o'rganadiki, o'zini ustida tinmay ishlaydi va 12 yoshga kelib, o'sha damni san'at maktablarida, san'at institutlarida uni Pablo Pikassoni risunkalarni, kartinalarini ko'rib, imtihonsiz o'qishga olishadi va hamma kirgan joyda Pablo Pikasso hammadan zo'r chizardi va shunday bo'lardiki, u o'zini ustozlaridan ham zo'rroq chizardi. Uni gapini mashhur gapi bor, 12 yoshimda men Rafaeldek chiza olardim. Ya'niki biz bundan bilishimiz mumkin, Pikasso o'zini paytini geniysi bo'lgan. Ya'niki u 12 yosh, 11 yosh bo'lib turib uni chizgan, mana shu ko'rishimiz mumkin kartinalarda o'zini onasini portretida yoki o'sha otasini portretida. Shu darajada kuchli texnikani ko'rishimiz mumkinki, bu texnikani uncha-muncha o'zini paytini o'sha Pablo Pikassoga dars bergan domlalari ham, ustozlari ham bu texnikada chiza olishmasdi. Va Pikassoga bu narsa kamlik qilardi. U o'zini nazarida, lekin umuman olganda 12 yoshiga kelib rang tasvirni, o'sha akademik o'rganilishi mumkin bo'lgan narsalarni hammasidan o'tib ketgan edi. Ya'niki u o'ziga olmoqchi bo'lgan narsani olib bo'ldi va borgan o'qishida, borgan ta'limida, institutida o'rgatadigan sistema, o'rgatadigan hamma narsa unga o'tib bo'lingandek tuyulardi va u har doim o'zini o'sha ta'lim tizimidan norozi bo'lardi. Ya'niki Pikasso domlalari bilan ko'p urushardi, domlalarini chizgan, domlalarini aytgan qonun qoidalariga qarshi borardi. Va shunday bo'ldiki, yosh Pikassoni o'sha rassomlar maktabidan haydab yuborishadi. Ya'niki u nima bo'ladi? Pikasso o'zi ko'rgan narsani chizishni xohlaydi. Ya'niki o'sha paytda institutida, ya'ni o'sha ta'lim tizimida proporsiyalar bir xil bo'lgan, grek o'sha tizimida bo'lgan, ya'ni o'sha qattiq akademik klassitsizm tizimi, ya'ni o'sha har bir narsa proporsiyalarga ega bo'lish kerak, chizilayotgan natura ideal bo'lish kerak. Yuz tuzilishidan tortib hamma uni arxitekturasigacha ideal bitta qolifda chizilgan bo'lishi kerak. Hamma narsa qonun qoida ichida, hamma narsani o'zini bir tizimi bor. Hamma narsa qandaydir ming yillab oldin qilingan tizimda ketyapti. Uni o'zgartirish yo'q. Pablo Picasso o'zi ko'rib turgan naturani, ya'ni o'sha portretdagi odamni o'shanday qilib ishlashni xohladi. O'sha naturani kamchiliklari bilan, o'sha naturani ozg'in qorni bilan, o'sha naturani yuzidagi bir xunuk joylarini aks ettirib ishlashni xohladi. Bu narsa u domlalarga yoqmadi. Ular aytishadi, Picasso siz noto'g'ri ishlayapsiz. Picasso siz bu yerda proporsiyani buzib yuboryapsiz. Picasso proporsiyalarni to'g'ri oling. Ya'niki qonun qoidaga, ramkaga, qolifga solib qo'yishni Picassoga yoqmadi va u institutdan, o'sha paytning o'sha ta'limidan ketadi, o'qishni tashlaydi. Bu damga kelib Picassoni oilasi nochor ahvolda qolib, ularni Picassoni o'qishini, shu institutini, Madridga borib tahsil olayotgan o'sha institutini hammasini pulini uni amakisi, o'sha sigara tutunini yuborgan amakisi to'laydi. Ya'niki amakisiga rahmat ila Picasso o'sha davrda katta panno yaratadi, kartina, kasal qiz kartinasi, o'sha akademizm stilida ishlangan, kompozitsiyasi to'g'ri bo'lgan katta kartina va bu kartinani ko'rgan amakisi juda ham xursand bo'ladi. Ya'niki Picasso 14-15 yoshga kelib shundaygina katta kartinalar yaratyapti. Uni amakisi, uni dadasi ham Picasso bir kun kelib mashhur rassom bo'ladi. Ya'niki qanday mashhur rassom bo'ladi? O'sha akademizm stilida ishlaydigan,
chiroyli manzaralarni chizadigan, odamlarni portretini ishlaydigan portretchi, salonniy hudojnik bo'lishini istashardi. Ya'niki bir vaqt kelib, u o'zi o'qiyotgan institutda domla bo'lishini. Uni otasi, uni amakisi ko'p qarshilik qilishardi. Ya'niki Picasso ishlamoqchi bo'lgan yo'nalishda, Picasso xohlagan narsalarni ishlashni ko'p uni qo'llab-quvvatlashmaydi. Ya'niki ular Picassoni o'sha yillar davomida o'rnatib kelingan tizimdan chiqmasdan ishlashga rozi qilishga urinib ko'rishadi. Ya'niki uni domla o'rnida ko'rmoqchi bo'lishganini ko'rgan, eshitgan Picasso g'azabga keladi va o'sha paytni institutida unga o'xshagan bir yosh rassomlar bilan do'stlashib Parijga ketadi. Ya'niki yangi ijod, umuman san'at markazi bo'lgan, Yevropada san'at markazi bo'lgan Parijga qochib ketishadi. Va o'sha yerda uni o'sha ijod yo'li boshlandi desa ham bo'ladi. Ya'niki Parijga borib Picasso impressionistcha rassomlarning ishlari bilan tanishadi. Post impressionistcha rassomlarning ishlarini ko'radi. Cezanne, Van Gogh, Gauguin, aytib o'tganimdek, har bitta o'sha 20-asrning modernistik rassomlari uchun impressionizm ijod yo'lida bir ostona bo'ladi va bundan mustasno bo'lmaydi. Parijga kelgan Picasso impressionistcha rassomlarning ishlarini ko'chirish bilan shug'ullanadi, ya'ni o'rganish bilan, toza ranglar bilan ishlashni. Chunki yillar davomida o'rgangan narsalari, yillar davomida uni maktabda o'rgatgan texnika, masalan, chegaraga solib turgan narsalarni Picasso impressionistik rassomchilar ichida o'zi aks ettirmoqchi bo'lgan, o'zi xohlagan narsani ko'radi. Ya'ni o'sha toza ranglarni qo'yish, kompozitsiyani buzish, proporsiyalarni o'zgartirish mumkinligini. Post impressionistcha rassomlarni ishidan esa u rangdan ko'ra forma bilan ishlashni, ya'niki kompozitsiyani o'zgartirish mumkinligini, biz ko'rib turgan dunyoni o'zi istagandek aks ettirishni, o'sha Van Goghni yo Cezanne'ni ichida ko'rishimiz mumkin. Cezanne'ni aks ettirgan manzaralarni geometrik formalar yordamida o'sha geometrik formalarga o'xshatib ishlash, yoki bo'lmasa o'zini portretlarida uni ishlagan, Cezanne ishlagan portretlaridagi odamlarning yuzi yoki bo'lmasa Gauguinni o'sha Tahitidagi oroldagi simvolikaga, ornament, o'sha proporsiyalari yo'q, perspektivasi qo'pol qilib buzilgan va tekis kartinalarni ko'rib juda ilhomlanadi va Picasso o'sha paytda Fransiyada impressionistik rassomlarni ishini ishlashda va o'sha stilda ishlashda boshlaydi va sekin-sekin unga zakazlar keladi va Picasso tez tanila boshlaydi. Ya'niki qanday tanila boshlaydi? Parij odamlariga bu kichkina bo'ylik, juda qaddi qomati kelishgan, yosh, nima desa bo'ladi, kuchga to'lgan va juda ham yovvoyi bu ispan rassomi ularga bir boshqacha ko'rinadi va Picassoni ishlashi ham impressionistik yo'nalishda ishlashi ham o'ziga xos edi. Ya'niki u o'sha damda ishlagan ishlari, impressionistik ishlarida boshqa impressionistik rassomlardan tom ma'noda farq qilardi. Qora ranglarni ishlatilishi, risunkani kuchi, ya'ni o'sha akademik maktabda umuman risunkani tom ma'noda o'rgangani unga juda ham qo'l keldi va Picasso o'zini o'sha rang tasvir kartinalarida ham, impressionistik kartinalarda ham risunkani kuchini ushlab turdi, liniyalardan foydalandi. O'sha damda Picasso sekin-sekin tanila boshlaydi va shunday bo'ladiki, Picassoga impressionistik kartinalarni ishlash yoqmay qoladi. Ya'niki nima bo'ladi? Zakazchilar aytishadiki, uni yoniga kelib Picasso, "Men mana shu kartinani xohlayman, Renoirdaqa qilib chizib ber." yoki Picasso, "Men mana shu manzarani ishlayman, Claude Monetdaqa qilib chizib ber." Picasso bu narsani eshitib g'azabga keladi. "Men Renoir yoki Claude Monet emasman, men Picassoman, men o'zimning stilim bor" deydi. Va u Parijda ana shu impressionistik yo'nalishda, ya'ni o'sha zakazlar qilishdan ham voz kechadi va umuman o'zini xayolini, fikr xayolini ijodga qaratadi va Parijga kelgan yosh rassom juda ham bir qashshoq
hayot tarzini kechiradi. Yeyishga ovqati yo'q, kiygani kiyim, och-nahor qandaydir bir tashlandiq joylarda, ya'niki uni bir qo'shnilari bir ishsiz alkash odamlar, fohishalar, bir umuman o'g'ri muttahamlarni ichida yashab, juda ham bir kambag'al qashshoq hayot tarzi kechiradi. Va shu damga kelib Pikassoni o'sha eng yaqin do'sti va u bilan o'sha Ispaniyada bo'lgan do'sti va u bilan Parijga kelgan do'sti Carlos Casagemas o'zini o'zi o'ldirib qo'yadi. Va eng yaqin do'stidan ajralgan Pikasso juda ham katta tushkunlikka tushib qoladi. Parijda yolg'iz, hech kimi yo'q, qashshoq hayot tarzini kechirgan va uni atrofini o'rab olgan o'ziga o'xshash qashshoq odamlar, yengil tabiat ayollar tizimida qolib ketgan Pikasso o'zini o'sha eng mashhur va birinchi yo'nalishlardan biri, ya'niki o'sha ko'k periodini boshlaydi. Ya'niki Golubay period san'at tarixida shunday period bilan kirib kelgan. Ya'niki u perioddagi ishlarni biz ko'rishimiz mumkin faqat ko'k ranglarda, ko'k, yashil va to'q ko'k ranglardan foydalanilgan ishlar. Bu ishlarda biz Pikassoni katta tushkunlikka tushib qolganini ko'rishimiz mumkin. O'sha kartinadagi odamlar ham nochor, tilamchi odamlar obrazi, qari odamlar, hayotdan bir qiynalgan, hayotdan azob chekkan, yolg'izlangan, o'lim bilan hayot o'rtasida o'zini yo'qotib qo'ygan odamlar, o'g'rilar portreti, och odamlar va och rassomlar va o'zini avtoportretlarini ham ko'rishimiz mumkin. Pikasso shu narsa bilan yashaydi va hayotini qandaydir bir yaxshi, bir quvonchli narsani ko'rmaydi u periodda. O'sha paytda fohish ayollar bilan til topishadi va o'sha damda yashagan Pikasso narkotik moddalarga ham ilakishib qoladi. Chunki u o'zini ijod yo'lini yo'qotib qo'ygandek, ya'niki ijod yo'lini topdi, lekin hayotda bir ma'nosini yo'qotgandek. Pikasso o'sha damlarda faqatgina mana shu ko'k periodlardan foydalandi, ko'k ranglardan. Lekin o'sha ko'k ranglardan foydalangani va o'zini bir o'sha post impressionistik yo'nalishda, ya'ni o'sha Vincent van Gogh va Paul Cézanne'ga o'xshab manierasida ishlagan ishlari va uni o'zini bir stiliga o'girtirgan, ya'ni o'sha ko'k ranglardan foydalanish, proporsiyalarni o'zgartirish va qandaydir risumkani kuchida bilan qo'shib ishlangan ishlar Pikassoga sekin-sekin tanilishni olib keladi. Ya'niki Pikassoni Parijni o'sha paytning bir kolleksionerlari, o'sha paytning yosh rassomlari sekin-sekin taniy boshlashadi. Va ko'k periodni oxirida Pikasso bir yosh ayolni, ya'niki Fernanda degan ismli bir naturshitsa ayol bilan sevishib qoladi va u bilan yashashni boshlaydi. Ikkala sevishganlar nochor hayot kechirishadi. Fernanda uydan chiqmasdan 2 oylab yurishi mumkin edi uyda. Ya'niki ko'chaga chiqay desa Fernandaning oyog'ida kiyim yo'q edi. Picasso desa non olishga ham puli yo'q tarzda yashagan Picassoni sevgan qiziga olib berishga oyoq kiyimiga ham puli yo'q edi. Lekin vaqt o'tadi va Picasso yangi o'sha muhabbat kelganida, yangi bir o'ziga kelgan bir ijod kuchidan Golubay periodini tugatadi. Golubay perioddan keyin, ya'ni o'sha ko'k periodidan keyin Picasso ijodida, umuman hayotida pushti period boshlanadi, o'sha rozovый period. Bu damdagi ishlangan kartinalarda endi biz o'sha ko'k ranglarni ko'rmayapmiz. Ko'k ranglar yo'q, ularning o'rniga o'sha oqra, och sariq, qizil, pushti va shu pushti ranglarni har xil o'sha tonlariga boy kartinalar boshlanadi. Pushti period ko'k periodga nisbatan juda kam bo'lgan bo'lsa-da, lekin pushti periodning ishlari ham ko'k periodning ishlaridan past emas. Ya'niki o'sha damda Picasso pushti periodi bilan aytmoqchiki, u o'zini ushlab turgan g'am-g'ussadan, o'zini ushlab turgan bir katta darddan chekindi va hayotga yangicha bir nazar bilan qarayapti. Pushti periodda ishlangan ishlarni biz ko'rishimiz mumkin. Qiynalgan, azoblangan nochor ayollar, erkaklar yoki bo'lmasa o'sha fohishalar portretining o'rnida pushti periodda u
o'sha artistlar, rassomlar, sirk, akrobatlar, masxarabozlar va o'sha gimnastikachi qizlar portretini, sirkdagi ayollar, o'sha sirkachilar portretlari bilan boyitadi. Avtoportretlarini ishlaydi va shu perioddagi o'sha eng mashhur kartinalardan biri bu Pushkin muzeyida saqlanadigan "Devushka na shari", o'sha shardagi ayol kartinasi. Biz bu kartinada ko'rishimiz mumkin. Yosh, nozik qiz, gimnastikachi qiz sharni ustida muvozanatni saqlab turibdi va o'sha muvozanatni saqlab turgan nozik bir qizni yonida juda ham qo'pol, erkaklarga mos, baquvvat va qora ranglarda, tonlarda ko'p ishlatilgan, xuddi toshdek umuman gavdalangan, plastikasi yo'q akrobat, ya'niki o'sha sirkdagi baquvvat odam, polvonni portretini ko'rishimiz mumkin. Bu ikkita narsa bilan Picasso ayollar va erkaklarni obrazini ko'rsatdi. Ayollardagi noziklik va erkaklardagi bir mustahkamlik, erkaklardagi bir kuch-quvvatni aks ettirdi. "Devushka na shari" kartinasini Picasso juda yaxshi ko'rardi va u kartinani sotib yuborishni istamadi. Lekin shunday bo'ldiki, u kambag'al hayot kechirgani oqibatida o'sha kartinasini o'sha paytni o'sha amerikalik mashhur yozuvchi ayol Gertrude Steinga sotib yuboradi. Gertrude Stein Picassoni mashhur bo'lishida yordam bergan eng mashhur ayollardan biri, ya'niki odamlardan biri. U o'zini uyida ko'rgazmalar qilishni va o'sha damni eng mashhur rassomlarning kartinalarini sotib olishni, u o'sha damda o'sha rassomlarning kartinalarini o'zini uyida osib va o'ziga yaqin o'sha boy badavlat madaniyatli odamlarni chaqirib ko'rgazmalar uyushtirishni yaxshi ko'rardi va shunday ko'rgazmalarning birida u Picasso keladi va Anri Matisni bundan oldingi darsda o'sha aytib o'tganimdek shlyapa kiygan ayol kartinasini ko'radi. Anri Matisni bu kartinasini ko'rgan Picasso katta bir shokka tushib qoladi. Ya'niki u o'zi istamoqchi bo'lgan shok o'rnatadigan yangicha bir janrni, yangicha bir yo'nalishni axtarib yurgan Picasso Matisni bu novatorlik, o'sha favizm yo'lidagi novator kartinasini ko'rib gapirgani tili ham qolmaydi. U juda katta g'azabga keladi. Ya'niki Matis bundan ancha oldinlashib ketdi. Matis Fransiyaning eng mashhur rassomi bo'ldi. Matis revolyutsiya o'rnatdi. Picasso o'zini ko'k periodi, pushti period buni yangilik olib kelmadi. U o'sha postimpressionistchilar stilida ishlagan, Van Goghga o'xshash, Cezanne'ga o'xshash risunka manierasida o'zini ko'k rangi va pushti ranglari bilan ishlab ijod qildi. Yangilikka yaqin bo'lishi mumkin, lekin revolyutsiya o'rnatmadi. Matisni shlyapa kiygan ayol kartinasi Parijda shov-shuv bo'ldi. Umuman olganda favistlar o'sha o'zlarini kuzgi ko'rgazmasi bilan Fransiyani san'atini, umuman dunyo san'atini yer bilan oyog'ini osmondan qilib qo'yishdi. Va buni ko'rgan Picasso o'ziga so'z berdi va Gertrude Stein portretini chizishni boshladi. Xuddi Matisga javoban Gertrude o'sha Stein portretini yangicha yo'nalishda o'zini yo'nalishini ochmoqchi bo'ldi. Yangicha formalar bilan izlandi va Gertrude Stein portretini Picasso umuman ko'p vaqt davomida chizdi, chunki u portretni chizardi, o'chirardi, seans shu narsa takrorlanardi. Picasso g'azabga kelardi, chunki u o'zi istagan narsani, ya'ni o'sha Matisni shlyapa kiygan ayol kartinasidan ham kuchliroq, Matisni shlyapa kiygan ayol kartinasidan ham revolyutsioniyroq kartina yaratmoqchi bo'ldi. Va shu damda Fransiyada Afrika madaniyati, ya'ni o'sha Afrika haykallari, Afrika madaniyati ko'rgazmasi ochiladi va Anri Matis Picassoga shu ko'rgazmaga borishni taklif qiladi. Bu ko'rgazmaga kelgan Picasso o'zini yo'qotib qo'yadi. Ya'niki Yevropa 20-asrga kelib o'zi uchun endi mana shu Afrika madaniyatini, Afrika bir haykallarini, Afrika umuman urf-odatlarini o'ziga ochdi. Picasso Afrika haykallarini ko'rib o'zini yo'qotib qo'ydi. Ya'niki o'sha uzun yuzlari cho'zilgan vudu haykallari, ko'zlari qandaydir o'xshamasdan qilingan portretlar umuman
mahluqlarga o'xshaydigan portretlar, haykallar, odamlarning yuzi, ilohiy bir Afrikaning ilohiy ma'budlarini haykallari. Bu narsani ko'rgan Picasso, Matisse, Modigliani, Parijning umuman hamma rassomlari o'zlarining ijodlariga Afrika haykallarini, umuman Afrika madaniyatini olib kelishdi. Va Picasso tinmay o'zi izlagan narsani topdi va Gertrude Stein portreti bilan biz ko'rishimiz mumkin o'sha Afrika periodi boshlandi Picassoning ijodida. Pushti period tugadi va Afrika periodi boshlandi. Nega aynan Afrika periodi? Bu periodda Picassoning kartinalari, ya'ni o'sha portretlari Afrika haykallari portretiga o'xshab yuzlari cho'zilchan, ko'zlari boshi osmondan, qing'ir qiyshiq, lablari, burunlari uchli, umuman forma, proporsiya, risunka hamma narsani buzib tashlardi. Ya'niki Picasso chizib turgan narsani, chizib turgan portretni ayolning go'zal bo'lishini emas, chizib turgan kartinadagi o'zini ichki dunyosini, haqiqatni ko'rsatishga oshiqdi. Ya'niki o'sha Matisse o'zini portretlarida ayol portretida kartina chizyapman, portretni emas degandek, Picasso ham o'zini portretlaridagi ayollarni xunuklikni, o'sha qo'rquvchi narsalarni, g'azabga keltiradigan umuman xunuk narsalarni san'at asariga chiqarishni istadi. Va Afrika periodidagi o'sha eng mashhur kartinalardan biri bu Avion ayollari kartinasi. Bu kartina o'sha o'zini paytida Matissni shlapa kiygan ayol qanday revolyutsiya o'rnatgan bo'lsa, Picassoning Avion ayollari undan 2 barobar kattaroq revolyutsiya yaratdi. Ya'niki Matisse ayolni portretini chizganda ham uning yuzini yashil qildi, sariq qildi, lekin o'sha ayolning yuzi qoldi. Picassoning Avion ayollari portretidagi ayollarning qo'llari, maxluqning qo'llaridek yuzlari umuman qo'rqinchli, bu cho'zilchan yuzlar, uchli qo'llar, uzun tirnoqlar, barmoqlar va umuman plastikasi, tanasi, tuzilishi, hamma narsasi o'sha damda qo'rqitib yuboradigan va ayolni A harfiga ham o'xshamas figuralar, maxluqlarni aks ettirgan Picasso juda ham katta mashhurlikka erishdi. Bu kartinasi bilan uni hamdamgidek toshbo'ron qilishdi. Ya'niki aytib o'tganimizdek, hamma mashhur rassomlar, hamma revolyutsiya o'rnatmoqchi bo'lgan rassomlar toshbo'ron bo'lishadi. Toshbo'ron deganda bu kartina xunukligidan yoki bu kartina omadsizligidan emas, odamlarga yangi narsa, tushunarsiz narsa yoqmagan hech qachon. Va Avion ayollari bilan Picassodagi o'sha mashhurlik boshlanadi. Picassoga zakazlar kelishni boshlaydi. Picasso Parijni, umuman Fransiyani san'atni yana yangi pog'onaga chiqardi. U Afrika periodini boshladi. Va bu damga kelib o'sha fotoapparat, fotografiya yaraldi. Chunki rassomlar endi biz ko'rib turgan dunyoni, o'zi ko'rib turgan dunyoni aks ettirishga bir ma'no qolmadi. Ya'niki foto chiqdi va odamlar rassomlarni portret chizishdan ko'ra o'sha rasmga tushishni afzal ko'rishdi. Va rassomlar fotodan yanada ustunroq kelish maqsadida o'zi ko'rib turgan dunyoni boshqacharoq aks ettirishdi. Ya'niki san'atni rassomlarning o'rnini ko'tarish uchun. Bu damga kelib Picasso o'zini Afrika periodidan ko'p ishlarni ishlagan, lekin Afrika periodidan zerikkan Picasso sekin-sekin formalarni o'zgartirishga kirishadi. Ya'niki o'sha Cezanne bilan xat yozishadi va Cezanne'ga yozadi: "Ustoz, menga o'sha o'zingizni bir sovet bersangiz, ya'niki men sizdaqa ishlamoqchiman va dunyoni sizdaqa ko'rish uchun nima qilishim kerak?" Va Cezanne yosh o'sha Picassoga javoban aytadiki, har bitta narsani, ko'zingiz ko'rib turgan bu dunyodagi har bitta predmetni geometrik formalarga bo'lib tashlang. Bu gapi bilan Cezanne tekis ma'noda geometrik formalarga, to'rtburchaklarga, uchburchaklarga bo'lib tashlang demoqchi emas edi. Biz ko'rib turgan o'sha daraxtlardagi bir o'xshashlikni forma, geometrik formalarga o'xshashroq qilib, ozgina o'sha narsalarga bo'lib ishlashni aytgan bo'lsa, Picasso Cezanne bu gaplarni tekis tushunadi va o'zini o'sha mashhur kubizm periodini boshlaydi. Kubizm janrini yaratadi. Ya'niki kubizm janrida biz ko'rib turgan dunyo hammasi kubiklarga bo'linib ketgan. Tekis liniyalar, umuman geometrik formalar, odamlarni
yuzi yo'q, plastikasi yo'q, hamma narsa o'sha kubistik liniyalarni, kubistik formalarni ichida aks ettirilgan narsalar. Va kubistik periodi juda uzoqqa cho'ziladi va kubistik periodini ham o'zini ichida kichkina periodlari bor. Ya'niki Sezann periodi, Sezanetskiy period va Sezann koloritlardan, Sezann ishlaridan ilhomlangan Picasso o'zini kubistik yo'nalishini Sezannga o'xshata boshlaydi va keyinchalik o'zini o'sha oq-qora ranglardan, jigarrang ranglardan foydalanib o'zini kubistik yo'nalishiga olib chiqadi. O'sha paytni kolleksionerlari, boshqa kolleksionerlar ham Picassoni Afrika periodini ham tushungan, Afrika periodidagi ishlarni ham sotib olgan kolleksionerlar Picassoni kubistik periodini sotib olishdan qo'rqishadi. Ular bu kartinani, bu yo'nalishni, janrni tushunishmaydi. Va Picassoga o'sha paytda qandaydir ko'p tushunmovchiliklar, ko'p savollar tug'iladi. Uni do'stlaridan, uni bir qolgan rassomlardan. Lekin kubistik periodini yangi pog'onaga chiqargan va yana bir boshqa kubistik yo'nalishda ishlagan mashhur rassom George Braque bilan birga Picasso kubizm yo'nalishini yangi pog'onaga chiqaradi va kubizmni klassikaga aylantiradi. Kubizm yo'nalishida o'sha boshqa formalarda ishlaydi, rang tasvirdan tashqari applikatsiya qilishga o'tadi, kartonlar bilan ishlaydi, kollajlar qiladi. Va bu hamma narsada o'zini sinab ko'rgan Picasso kubizm yo'nalishidan ham zerikadi va uni hayotida o'sha yangi ayol paydo bo'ladi. Olga Xaxlova, rus balerinasi. Picasso o'sha paytda Diaghilevni konserti, baletni konserti uchun kiyimlarni yaratuvchisi bo'lib Rossiyaga boradi va o'sha yerda rus balerinasi Olga Xaxlovani ko'rib sevib qoladi. Va umuman uni oldingi ayollardan farqli o'laroq Olga juda ham bir madaniyatli, juda ham bir o'ziga to'q oiladan bo'lgan Olga Picassoni umuman hayotini o'zgartirib yuboradi. Ya'niki Olga endilikda Picassoni eski formalarda ishlashni emas, o'sha bir salonli rassom bo'lishini istaydi. Ya'niki o'sha klassik yo'nalishda ishlaydigan, ishlarni qimmatga sotadigan rassom deb ko'rishni istaydi va umuman Picassoni o'zgartirib yuboradi. Bu damga kelib Picassoni ishlari ham kubistikdan sal chekingan holda, ya'niki o'sha klassik yo'nalishda realizm san'atiga yaqin, realizm janrida qilingan ishlar edi. Klassikaga qaytadi Picasso. Lekin klassikada ishlab u yerdan yana o'sha baxt topa olmaydi. Ya'niki unga o'sha ko'k periodi, pushti periodidagi bir qiynalganlik, o'sha paytdagi bir izlanuvchanlik, o'sha paytdagi bir formalar, o'sha paytdagi bir hayotiy bir kuch ichidagi bir olov yetishmaydi. Klassik yo'nalishda u juda ham zerikib qoladi. U ichidagi his-tuyg'ularni, ichidagi yangi formalarni, ichidagi bir revolyutsiyani aks ettira olmaydi. Va bu damga kelib u o'zini ayoli, xotini Olgadan ko'ngli soviydi va unga qasd qilish uchun uni portretlarini juda ham qo'rqinchli qilib ishlashni boshlaydi. Picasso o'zini ayolini juda ham qo'rqinchli maxluq bir portretida tishlari o'tkir qilib ishlashni boshlaydi. Picasso umuman hayoti davomida 7 va 8 tacha ayoli bo'lgan va Picasso ayollarni juda yaxshi ko'rardi. Ayollar unga ilhom bag'ishlardi va shunday bo'lardiki, uni ijodini ham tushirib yuborishi mumkin edi. Picasso har bitta ko'rgan ayolini zabt etila olardi. Chunki Picassodaqa bir o'tkir qarashli, o'tkir nigohli ayollarni o'ziga rom qiladigan, so'zga usta va o'sha paytni Fransiyaning eng mashhur rassomi Picassoni obro'si, Picassoni ismini hamma bilardi. U juda mashhur edi va o'zi istagan har bitta ayolni o'ziga rom qilishi mumkin edi. Ayollarni Picassoni ko'rib o'zlarini yo'qotib qo'yishardi va Picasso umri davomida juda ko'p ayollar bilan yashagan, juda ko'p ayollar bilan nima desa bo'ladi, ular bilan отношенияsi bo'lgan, munosabati bo'lgan va Olgadan, o'zini ayolidan ko'ngli sovigan, uni faqatgina o'sha salonli rassom qiyofasida ko'rgan Olgadan soviydi va unga nisbatan yangi o'sha damda 17-18 yashar Marie Therese Walter degan yangi bir yosh qizni sevib qoladi. Va Picassoni
umuman ijodida yangi yo'nalish boshlanadi, yangi bir period boshlanadi, surrealizm periodi. Bu periodda Picasso o'sha yangi bir sevgilisini Mariya Terezni boshqacha qilib ishlashni aks ettiradi. Biz bilishimiz kerak, Picassoni har bitta ayoli o'zini bir yuziga ega, ya'niki qanday yuziga ega? O'zini bir stiliga, ya'niki Olgani klassik yo'nalishda ishlagan bo'lsa, Mariya Terez Valterni yalang'och holda, ya'niki o'sha do'mboqni qilib, yuzlarini oq, sochlarini bir umuman surrealistik, juda ham bir ilhomlarga boy qilib tarzda ishlagan. Va o'sha periodni, surrealizm periodidagi eng mashhur kartinalardan biri o'sha uyqu, ya'niki tush kartinasi. Bu kartina umuman dunyodagi eng qimmat kartinalardan biri desak ham bo'ladi, chunki u o'zini davrida $130 million sotilgan. Va bu kartinada, bu surrealizm periodida Picasso yangi muhabbatga erishdi. Picasso o'zini ichki his-tuyg'ularini, u kubizmdan charchadi, u o'zini o'sha post-impressionistik yo'nalishini ortda qoldirdi va u Mariya Terez Valterni chiroyli qilib aks ettirishni istadi. Bu periodga kelib Birinchi jahon urushi boshlandi Yevropada va Birinchi jahon urushi umuman odamlarni, umuman rassomlarni katta tushkunlikka tushtirib qo'ydi. Umuman hamma narsa o'zgarib ketdi dunyoda. Dunyoqarashlar, rassomdan tortib faylasuflargacha hamma narsa, dunyo Birinchi jahon urushi va undan keyingi boshlanadigan Ikkinchi jahon urushi hamma narsani oyog'ini osmondan qilib qo'ydi, qo'pol qilib aytganda. Va surrealizm periodidan keyin Picassoni hayotida o'sha urush periodi boshlanadi. Ya'niki bu periodga kelib Ikkinchi jahon urushi boshlandi. Ikkinchi jahon urushida Picasso Fransiyada qolib, urushdan narida ijod qilishni boshladi, lekin Ikkinchi jahon urushini o'zgartirib yuborgan kartinalardan biri yaraldi bu periodda. Aynan Picasso buni yaratuvchisi bo'ldi. Bu qanday kartina degan savolga esa aytishim mumkin, bu Guernica kartinasi o'sha Picassoning eng mashhur, eng katta kartinalaridan biri. 8 metrdan katta uzunroq kartina Guernica, ya'ni o'sha Ispaniyaning Guernica qishlog'ida bo'lgan bomba tushirib, o'sha qishloq yo'q bo'lib ketgan, ichidagi aholisi bilan yo'q bo'lib ketgan hodisaga bag'ishlangan edi. Picasso o'zini yurtini, odamlarni, o'zini aholisini, o'zini vatanini bu darajada xo'rlanganini eshitib, u o'tira olmaydi va o'zini eng mashhur kartinalaridan birini yaratadi. Guernica kartinasida biz ko'rishimiz mumkin, o'sha damda kubistik, surrealizm stillarini, texnikasini qo'shib, umuman oq-qora ranglarda aks ettirilgan katta kartina. Guernica hodisasi. Odamlar qochmoqda, yerda qo'llari uzilib yotgan, chopilib ketgan askarlar portretlari. Bu hammasi o'sha kubistik surrealizm yo'nalishida ishlangan, Picassoni o'zini stilida. Va hamma chiqirgan bu kartinada ko'rib, odamlar o'zini yo'qotib qo'yishdi. Azobni aks ettirdi Picasso. Kartinada o'rtasidagi ot, baqirib turgan, qichqirib turgan ot o'sha damdagi Picassoni portreti desak ham bo'ladi. U o'zini yuzini, o'zini ichki hissiyotini o'sha otda aks ettirdi. Qiynalib turgan va umuman dunyodagi o'sha jahon urushlaridan qiynalgan, o'zini yo'qotib qo'ygan inson portreti. Va uni kartinaning bir chekkasida turgan buqa portreti esa uni bundanda keyingi kutib turgan, ya'niki nima bo'lishini bilmaydigan odamlar yuzi. Kartinaning o'ng tomonidan kirib kelayotgan, qo'lida chiroq ushlab turgan farishta esa urush bo'lganiga qaramay, nima bo'lganiga qaramasdan ertangi kuniga ishonch bilan qaraydigan, ertangi kunidan umid qilayotgan yosh avlod yuzini ko'rsatdi. Picasso bu kartinasini ko'rgazmaga qo'yganida juda ham katta shov-shuv bo'ldi. Bu kartina bilan o'sha damni odamlari katta protest qilishdi. Ya'niki Ikkinchi jahon urushida Fransiyani bosib olgan nemislar, fashistlar Picassoni ustaxonasiga kelishadi va o'sha yerda ustaxonada yotgan Guernica kartinasini
pechatlarni ko'rib, unga savol berishadi. Bu sizni ishingizmi? Chunki bu kartinada u nemislar qilgan, fashistlar qilgan bir iflosgarchilik ishini ko'rsatdi, odamlarning o'limini ko'rsatdi. Butun dunyoga shov-shuv bo'lib ketgan kartina. Pikasso esa ularga javoban aytdi: "Yo'q, bu meni ishim emas. Bu sizlarning ishlaringiz." U bu gapni aytish uchun qo'rqmadi. Uni olib ketishlari mumkin edi bu gap uchun, uni o'ldirib yuborishlari ham mumkin edi. Lekin qandaydir bir nima desa bo'ladi, omad bilan Pikassoga tegishmaydi va ketishadi. Urush tugaydi va Pikassoni umuman urushdan keyingi periodi ham unchalik yangilikka, unchalik katta shov-shuvlikka teng keladigan kartinalar o'zi yaratmaydi. Uni periodlari ham tugaydi. Urushdan keyingi periodlarda o'sha o'zini ijodi davomida, hayoti davomida yaratgan o'sha kubizm yo'nalishida ozgina ishlaydi, surrealizm yo'nalishida va o'zini umrini oxiriga kelib u klassik rassomlarni ishlarini o'zini stilida ishlashni boshlaydi. Ya'ni o'sha Velázquezni, Edvard Maneni, umuman hamma shoh asarlarni o'zini stilida, o'zini yo'nalishida ishlashni boshlaydi. Va biz bunda ko'rishimiz mumkin postmodernizm boshlanishini, postmodernizm g'oyalarini, ya'niki eski shoh asarlarni hozirgi davrga, hozirgi texnika, hozirgi bir stilda orqali ishlash, uni o'zgartirish, eski asarlarni yangi davrga o'zgartirib yuborish. Umuman olganda Pikassoni 20-asrga qo'shgan hissasini biz so'z bilan aytib bera olmaymiz. Pikassoni chizgan ishlari, Pikassoni kartinalari umuman 20-asr va 21-hozirgi zamon asrini poydevori desa ham bo'ladi. U ko'p rassomlarni ilhomlantirdi, ko'p rassomlarga yangi yo'nalishlar ochib berdi. Lekin o'sha davrning mashhur rassomlarida bitta yo'nalishda qolmadi, bitta yo'nalishda ijod qilmadi. U har doim yangi his-tuyg'ularga istab ishlashni, yangi his-tuyg'ular orqali yangi formalarni kashf etishni istardi. U revolyutsioner bo'lishni xohlardi va Pikasso bunga erishdi. Hayoti oxiriga kelib 1971-yilda Pikasso o'zini oxirgi kartinalaridan birini yaratadi. U o'zini avtoportreti qalam bilan chizilgan va bu oxirgi kartinasida biz ko'rishimiz mumkin Pikasso qanchalik hayotdan zerikdi emas, hayotdan shunchalik ko'p narsani ko'rgan, hayotdagi bir ko'rib kechirganlarni u qo'rquvga to'la va umrini oxirini kechirayotgan va o'limni osona xatlab turganini bilib turgan odam portreti qilib ko'rishimiz mumkin bu avtoportretida. Pikasso hayotida oxiriga kelib haykaltaroshlik bilan qiziqadi, haykaltaroshlikda ijod qiladi, keramika yo'nalishida ijod qiladi, umuman hamma yo'nalishlarda ijod qiladi va o'zini hayotligi paytida o'ziga katta haykal bo'lgan, tarixga aylangan rassom bo'ladi. Va Pikassoni ko'p rassomlar uncha xushlashmas edi, ya'niki nega Pikasso bitta stilda ishlamaydi, Pikasso boshqa rassomlarning ishini o'g'irlashadi deb uni o'zini o'sha damda bir paytda ishlagan rassomlar Mark Chagall va boshqa rassomlar uni o'z ustaxonasiga chaqirishmasdi. Ya'niki bizning ustaxonaga kelgan Pikasso bizni ishlarni ko'rib o'zini ishida foydalanish mumkinligini, ya'niki boshqa rassomlar yillar davomida o'sha stilni chizib olib yuborsa, Pikasso bitta ko'rishda u narsani chizib, pachkalab ishlab tashlab, ko'rgazmaga qilib bu asarni, bu janrni men yaratdim deyishi ham mumkin edi. Umuman Pikasso fikrini, umrini rasm chizishga bag'ishladi. U 71-yilga kelib ham 93 yoshda bo'lsa ham tinmasdan rasm chizardi. Pikassoni biz tom ma'noda aytishimiz mumkin, umrini, umuman yashab yurgan hamma narsasini san'atga bag'ishladi. U rasm chizish bilan o'zini dunyosini tashkil qilgan bo'lsa, tug'ilishidan boshlab u o'zini hayoti oxirgi bir nafasigacha rasm chizdi. Risunkalar, umuman Pikassoni biz har bitta asarni, har bitta kartinasini yoki bo'lmasa risunkasini soatlab umuman aytsa bo'ladi. Unda bir
o'sha kartinani buyukligini aytsa bo'ladi. Va Picasso so'zsiz 20-asrni san'atini portreti. Picassosiz biz siz bilan ko'rgan, biz siz bilan hozirgi kunda ko'rib turgan san'atimizni 1% ham bo'lmasdi. Chunki Picasso tom ma'noda geniy, tom ma'noda legenda. Va sizlarga umuman Picassoning hayotini aytib berish ozgina bo'lsa-da, chunki agar Picassoning har bitta periodini to'xtalib aytadigan bo'lsak, har bitta kartinasini umuman Picasso haqida bafurja gaplashmoqchi bo'lsak, bu narsa 1 soat ichida ulguradigan narsa emas. Keyingi darslarda umuman keyingi rasmlarni aytganda Picassoni u rasmga ko'rsatgan nima desa bo'ladi, bog'liqligini, o'zini kuchini aytib ketishimiz mumkin Picassoning boshqa kartinalari. Lekin vaqtimiz cheklanganligi maqsadida biz vaqtimiz cheklanganligi uchun biz kamgina qilib umuman uni eng mashhur ishlari, eng mashhur periodlari va hayotdagi o'sha eng kerakli muhim periodlarni aytib o'tdik. O'ylaymanki, ozgina bo'lsa-da siz Pablo Picasso haqida, o'sha mashhur ispaniyalik Pablo Picasso haqida ozgina bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'ldingiz degan umiddaman va o'ylaymanki, sizni ijodingizda agar siz rassom bo'lsangiz yoki umuman sizni bir hayot tarzingizda ko'p narsani o'zgartirib yuborishi mumkin deb o'ylayman Pablo Picassoning kartinasi. E'tiboringiz uchun rahmat va biz sizlar bilan shu yerda o'zimizning darsni yakunlaymiz, ya'niki Pablo Picassoga bag'ishlangan rolikimizni. Keyingi darsda biz sizlar bilan umuman surrealizm haqida gaplashamiz va surrealizmni ham Pablo Picassosiz tasavvur qilish qiyin. Surrealizmda biz albatta o'sha surrealizmning yuzi bo'lgan Salvador Dali, René Magritte, Jean Mironlar haqida gaplashamiz va umuman surrealizm o'zi nimaligini. E'tiboringiz uchun rahmat va bizni kuzatishda davom eting. Xayr.